O'ylab ko'rganmisiz? Ollohni eng rahimli zot deymiz, a? Eng hamma narsada buyugi Olloh deymiz. Nimaga unda insonga xato qilishga qo'yib beradi Xudo? Nimaga unda insonni xato qilib, uni ortidan azoblanishiga qo'yib beradi? Gap shundaki, biza inson, biza unutamiz. Biza unutamiz, Olloh bor, bu dunyoda inson bor va ularni o'rtasida shayton borligini unutamiz. Shayton va Ollohning o'rtasidagi ahdni unutamiz. Unutamizki, Olloh barchasida eng buyugi ekan, ahdida turuvchilarning eng buyugi ham Olloh. Shayton bilan ahdi bor Xudo. Insonga ixtiyor bergan Xudo. O'sha ixtiyor bilan inson shaytonni ham yo'lini tanlab biladi, Rahmonni ham yo'lini tanlab biladi. Ixtiyor bizada. Lekin rahim tushunchasida hech qanaqa shubhaga o'rin yo'q. Ming shaytonni yo'lida bo'ling, ming shaytonni aytganini qiling. Birgina Xudoni yo'liga birgina qarash orqali, birgina tavba orqali barchasini kechiradi Xudo. Bundan ortiq rahimni qayerdan topasiz? Bundan ortiq rahim yo'q bu dunyoda. Shuning uchun ixtiyorni beribdimi Xudo, tanlov o'zimizni qo'limizda. Nafas olar ekanmiz, tavba qilishga hech qachon kech emas.